Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi obzorimizda to'rttaligimizni obzor qilamiz, simchamizni. Eslatib o'tamizki, videoga like, kanalimizga podpiska va sizlarga aynan ko'proq nimani obzorni qilishimizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Telegram kanalimiz ссылкасini описание da qoldiramiz. Kirib bemalol obuna bo'lib, buyurtma berishlari mumkin. Buyurtmalar hammasi o'sha yerda qabul qilinadi. Telefon raqamlarimiz 97 628 88 08. Ko'rishlar mumkin. Tarelkalari to'rt burchak. To'rt burchak bo'ladi. Mana toj. Guli 3 ta bo'ladi. Xo'p, oyoqlari gulli mana. Ranglari o'chib ketmaydi, boshqa bo'lmaydi. Mana ko'rishlar mumkin. Narxini 125 ming qilib beramiz. Оптом narxi. Donaga ham shunaqa berilaveradi. Ko'rishlar mumkin. Eslatib o'tamiz, videoga like, kanalimizga podpiska bosib qo'yish esdan chiqmasin va sifatli va hamyonbop chinni qidirib yurgan tanishlarga yuborib qo'yamiz.